Yaqinlashayotgan Ramazon munosabati bilan qani ketdik. Osmon Baxtli insonni aniqlaymiz. Aksi daryoda bo'yi gullar bo'yi samoda. Boysuncha tandir akkaunt egasi Bosim boboga obuna bo'lganingiz uchun Ramazon munosabati bilan 100 dollar yutib oldingiz. Siz ham 100 dollar yutmoqchimisiz? Hoziroq Bosim boboning 3 ta profiliga obuna bo'ling. Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit. Siz ham Bosim boboning 3 ta profiliga obuna bo'ling, joyida tashlab beramiz. Assalomu alaykum. Men Bosim boboning 3 ta akkauntiga obuna bo'lganman. O'yinga ishtirok etib 100 dollar yutib oldim. O'yin haqqoniy ekan. Mana 100 dollarni akamiz tashlab berdilar. Mana cheki bilan. Ishlariga omad, o'yinga qatnashinglar, o'yin ishonchli ekan.